بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد الصادق الوعد الأمين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عزيزلر منا ينا نوبتدگه ينگه صحبتمزگه خوش كيلبسيزلر بو صحبتمزده كينگه موضوع أخلاق وانا سيقلش موضوع سنة وتمز إن شاء الله أخلاق خلق سوزنين كبلغي بولب insonda shakllanadigan xulq atvorini bildiradi. Ba'zi ulamolar axloqni irodaning odati deb ta'riflaganlar. Ya'ni iroda o'ziga bir narsani odat qilib olsa, mana shu odat axloqqa aylangan bo'ladi. Misol uchun kishining irodasi xayr-ihson qilishga azmu qarorli bo'lib, bu uning odatiga aylansa, mana shu karamli xulq deyiladi. Islomda axloqiy tarbiya diniy tarbiyaning ajralmas qismidir desak mubolag'a qilmaymiz. Zero din yaxshi deb hisoblagan va da'vat etgan narsalar ezgulik, yomon deb hisoblagan va man etgan narsalar yovuzlikdir. Shuningdek, din buyurgan hayotda va muomalada kasb etishga targ'ib etgan axloq va fazilatlar islom jamiyatida qadriyat, chiroyli xulq va ma'naviy fazilatlar deb hisoblanadi. Axloqiy dunyo o'z tabiatiga ko'ra diniydir. Axloqi va muomalasi go'zal bo'lmagan musulmonning dini ham mukammal hisoblanmaydi. Qadimdan axloq ilmi ulamolari odamdagi axloqlar uning yaratilishida qo'shib yaratilgan bo'ladimi yoki kishi axloqni keyin o'rganadimi degan savolga javob berishda ixtilof qilishgan. Ulardan ba'zilari yaxshi va yomon axloq inson yaratilgan chog'ida qo'shib yaratiladi, axloqni keyin kasb qilib bo'lmaydi deyishgan. Boshqa bir guruh ulamolar inson tug'ilganida hech qanday fazilat yoki razilatsiz tug'iladi. Unda qanday xislat bo'lsa, tug'ilganidan keyin paydo bo'ladi deganlar. Axloq ilmi ulamolari esa ota-onasida mavjud bo'lgan ba'zi axloqlar xamir turuvchi insonga onasining qornidalik paytidayoq o'tadi. Alloh bandani xalq qilish chog'ida axloq qobiliyatini ham qo'shib yaratadi. Inson o'sishi jarayonida tarbiya, muhit va odatlanish oqibatida u yoki bu axloqni o'zida rivojlantiradi yoki yo'qotib yuboradi deydilar. Shuning uchun ham islomda xulqni sayqallashga alohida e'tibor beriladi. Bu ish har bir musulmon uchun lozim va labud ishlardan bir darajasiga ko'tariladi. Alloh taolo Qalam surasida marhamat qiladi. A'uzu billahi minash shaytonir rojim va innaka la'ala xuluqin azim va albatta sen buyuk xulqdasan. Bu oyati karima payg'ambar alayhisalom uchun katta va oliy bahodir. Alloh taolo u zotga xitob qilib, xulqlari buyuk deya sifatlamoqda. Shu o'rinda bunga yana bir qo'shimcha qilib mashhur hadis sharifni ham aytib o'tsak. Avvalo Alloh subhanahu va taolo nabiyimiz sayyidimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamni buyuk xulq egasi ekanliklarini vasf qilib maqtab madh etmoqda. Shuning uchun ham Rasul akram sallallohu alayhi va sallam mashhur hadis shariflarida bu'istu li utammima makarimal axloq xulqlarning go'zallarini, makarimul axloqni batamom tugal qilish uchun yuborilganman dedilar. Ayni mana shu hadisni o'zini biroz sharhlaydigan bo'lsak, chuqurroq bunga nazar solib e'tibor beradigan bo'lsak, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam nabiy bo'lib, rasul bo'lib yuborilishliklaridagi eng asosiy ulkan g'oya bu go'zal xulqlarni tamomlash, tugallash ekan. Ya'ni nubuvat yo'li aynan mana shu xulq, aynan mana shu sifatlarni Alloh subhanahu va taolo o'zi yaxshi ko'rgan xulq-atvorlarni tugal qilish, insoniyatga hadya etish ekan. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamda ana o'sha xulqlarning barchasi jamlangan. Biz esa ana shu xulqlarga ega bo'lishlik uchun, shu xulqlarni kasb qilishlik uchun Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga ergashmog'imiz lozim bo'ladi. An Yazid ibn Babanus radhiyallohu anhu qol
دخلنا على عائشة رضي الله تعالى عنها فقلنا يا أم المؤمنين ما كان خلق رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قالت كان خلقه القرآن. تقرؤون سورة المؤمنين؟ قالت اقرأ. قد أفلح المؤمنون؟ قال يزيد فقرأت قد أفلح المؤمنون إلى لفروجهم حافظون. قالت كان خلق رسول الله صلى الله عليه وسلم. أخرجه البخاري في الأدب المفرد والنسائي في الكبرى. يزيد ابن بابانستان روايت قلنادا عائشة رضي الله تعالى عنهانين قلدلاريگه كرب أي مؤمنلارنين أنسا رسول الله صلى الله عليه وسلم خلقلاري قنداي ايدي ديدك وكش خلقلاري قرآن ايدي مؤمنون سورسنا قراءت قلسزلار ما يعني اقيسزلار ما قد أفلح المؤمنون أقى ددا يزيد أيتدا من قد أفلح المؤمنون طا لفروجهم حافظون جتا أقدم ددا بو رسول الله صلى الله عليه وسلم نين خلق لاري إدا ددا عائشة رضي الله عنها بخاري أدب المفردة ونسائي كبرى دا روايات قلقان يعني من شو أثر دا طابعين لار كلب Onalarımızın kattalarından bulmuş Ayşe radıyallahu ta'ala anha anamızdan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'nin kulukları kandı bu geldiği hakkında saval soruştu. O kişinin cevapları tabii ki Kur'an edildiğin mazmunda buldu. Yani Kur'an nimege emir kılgen bulsa o şanı becerer ediler. Ve nimeden kaytargen bulsa ondan kaytar ediler diyen mananı ifadesini taptı. Şunun için hem müminler de sifatlangan surada o'sha suraning avvalgi bir nechta oyatlarini qiroat qilishni buyurdilar. Ana o'sha birinchi oyatdan boshlab qad aflahal mu'minundan to li furujihim hafizungacha taxminan 10 ta oyatda mu'minlarni Alloh subhanahu va taolo madh etib, ularning go'zal sifatlarini, xulqlarini bayon qilgan. Ana o'sha bayon qilingan oyati karimadagi sifatlarni barchasi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamda bor ekanligini Oyisha radhiyallohu ta'ala anha onamiz buni bayon etmoqdilar. Ya'ni Muhammad sallallohu alayhi vasallam Qur'ondagi oliy xulqlar bilan xulqlanib, barcha yaxshi axloq odobni o'zlariga singdirganlar. عن أبي الدرداء رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال ما من شيء أثقل في ميزان المؤمن يوم القيامة من خلق حسن وإن الله ليبغض الفاحش البذي رواه الترمذي وأبو داود أبو الدرداء رضي الله عنه دن رواية قلنا ده نبي صلى الله عليه وسلم قيامت كنا مؤمنين ميزان ده چرايلي خلقتن كرا أغرق نرسه بولمس Albatta Alloh fahsh va chirkin so'z aytuvchini yomon ko'rur dedilar. Termiziy va Abu Dovud rivoyat qilishgan. Bu hadis sharifda biz e'tibor berishimiz kerak bo'lgan bir nechta jihatlar bor. Avvalo, mu'minning hayoti har doim oxiratiga bog'liq bo'lishligi. Oxiratdagi hisob-kitobni hech qachon unutmasligi. Doimo xayoli mana shu hisob-kitob bilan bog'liq bo'lishligini Avvalo shu hadisdan olamiz. Shuning uchun ham Rasul akram sallallohu alayhi va sallam mu'minning mezonida qiyomat kuni, ya'niki tarozusini pallasida eng og'ir bo'ladigan narsa deyaptilar. Demak, biz mu'min bo'ladigan bo'lsak, qiyomatni doimo o'ylab yashashligimiz kerak. Hisob-kitobni hech ham unutmasligimiz kerak. Tarazını iki pallası bugandik, bizni ham hisob kitobimizda ikkita pallalik tarazımız turishligini doim o'ylashimiz kerak. Bir pallasida qilgan yaxshiliklarimiz, ikkinchi pallasida qilgan yomonliklarimiz turishligini unutmasligimiz lozim bo'ladi. Aynan endi mana shunda shu hayoti dunyoyimizda biz yaxshiliklarimiz pallasini og'ir bosadigan amallar bilan ko'proq o'zimizni mashg'ul qilishimiz lozimligini ham shu hadisdan olamiz. Shuning uchun ham payg'ambar alayhisolatu vasallam mu'minning tarozusidagi eng og'ir keladigan narsasi go'zal xulqidir deb bejiz aytmadilar. Demak, biz boshqa amallarga e'tibor berishlikdan ham ko'ra go'zal xulqlariga
e'tibor berishligimiz bizni tarozimizni yanada og'ir qiladigan ishlardan ekan. Savol tug'iladi tabiiy, go'zal xulq nima degan? Inshaalloh buni keyingi suhbatlarimizda hammasini o'tib boramiz. Har bir narsani o'z vaqti va makoni bor. Xo'p, ana endi Rasul akram sallallohu alayhi vasallam hadis sharifni ikkinchi tarafiga e'tibor beryaptilar. Biz ham mana shu narsani hayotimizda shu tarafga ham e'tibor berishimiz, o'zimizni shundan saqlab ehtiyot qilmog'imiz ham lozim bo'ladi. Aytdilarki, albatta Alloh fahsh va chirkin so'z aytuvchini yomon ko'rur dedilar. Demak, bu tarozining ikkinchi pallasi. Mana shu ikkinchi pallasida o'zi yomonlik bo'lish bilan birga Alloh ham uni yomon ko'radigan amallar bo'lib qolishligidan biz o'zimizni ehtiyot qilishligimiz, o'zimizni chetda saqlashligimiz lozim bo'lar ekan. Bular fahsh va chirkin so'zlar. Demak, biz mu'min bo'ladigan bo'lsak, xulqimizni sayqallaydigan bo'lsak, o'zimizda tazkiya qilib nafsimizni poklaydigan bo'lsak, demak, tilimizni ham to'g'irlashligimiz, tilimizni ham saqlashligimiz lozim bo'lar ekan. Og'zimizdan nimalar chiqayotganligiga o'ta ahamiyatli, o'ta diqqatli, o'ta e'tiborli bo'lishligimiz lozim bo'lar ekan. Shu o'rinda bir hadisni eslab o'tishni lozim topdik. Rasul akram sallallohu alayhi va sallam hadis shariflaridan birida Muaz ibn Jabal radhiyallohu anhu ga tilini saqlashlikni amr qildilar. Ana shunda Muaz ibn Jabal radhiyallohu anhu savol tarzida e'tiroz bildiradi. Biz so'zlayotgan narsamiz bilan ham bu oddiy so'z-ku axir. Og'izdan chiqdi bo'ldi-ku. Shunchaki gapirildi-ku degan ma'noda bu og'zimizdan chiqayotgan so'zlarimizga ham javobgarlikka tortilamizmi hali degan mazmunda savol yo'lladi. Ana shunda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ko'ring qurigur Muaz axir odamlarni yuz tuban boshqa rivoyatda tumshuqlari bilan do'zaxga uloqtirilishliklariga sabab bu og'izlardan chiqqan narsa emasmi deb unga qo'yib berdilar. Ana shundan biz ogoh bo'laylikki, insonni halok qilishligi mumkin bo'lgan gunohlardan mana shu kabi Alloh va Rasuli yomon ko'rgan yomon xulqlardan biri til ofatlari hisoblanar ekan. Shuning uchun ham aynan mana shu hadis sharifda Rasul akram sallallohu alayhi va sallam o'sha til ofatlaridan bo'lmish fahsh va chirkin so'zlarni Alloh yoqtirmasligini, yomon ko'rishligini sanab o'tdilar. Demak, biz bu tomonga ham e'tibor berishimiz kerak ekan. Modomiki biz nafsni tazkiya qilish, uni poklash, xulqimizni sayqallash yo'liga kirar ekanmiz, bu narsaga ahamiyat bermasak, biz o'z maqsadimizga erisha olmaymiz. Ana Aisha radhiyallohu anha qolat: "Sami'tu Rasululloh sallallohu alayhi va sallam yaqul: Innal mu'min la yudriku bi husni khuluqihi darajata as-sa'imil qa'im." Rawahu Abu Dawud va Tirmizi va Ibn Hibban va Hakim. Aisha radhiyallohu anhadan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning albatta mu'min o'zining chiroyli xulqi ila roza tutuvchi va bedor bo'luvchining darajasini topadi deganlarini eshitdim. Abu Dovud, Tirmizi, Ibn Hibbon va hokimlar rivoyat qilishgan. Demak, bu hadisga ham biroz chuqurroq e'tibor nazar soladigan bo'lsak, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ortiqcha ibodat qilmay, ya'niki biz ibodat deganda avvalo namoz o'qish, roza tutish kabi dinning shiori bo'lmish amallarni tushunamiz. Mana shu ishlarni ortiqchasini qilmay, 5 vaqt farzini va yilda 1 oylik Ramazon rozasini ado qilgandan keyin ortiqcha nafil namozlarga va ortiqcha nafil rozalarga e'tibor bermay, go'zal xulqiga e'tibor bergan kishi va xulqini va shu xulqlarini takomillashtirishlikda bardavom bo'lgan kishi aynan o'zini doimo namoz o'qishlik bilan va doimo roza tutishlik bilan mashg'ul qilgan kishi qaysi darajani topadigan bo'lsa, undan ham yuqoriroq darajani topishligini shu hadis sharifda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bizga tavsiya etmoqdalar. Ikkisini jamlasa nurun ala nur bo'ladi albatta.
ham ortiqcha namoz o'qish, ham ortiqcha roza va boshqa ibodatlar bilan birga xulqlarni sayqallashlik, nafsni tazkiya qilib poklashlik va hokazo kabi ishlarni jamlasa, bu nurun alo nur bo'ladi. Ammo ikkisidan birini qilinadigan bo'lsa, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam go'zal xulqli bo'lishlikni tavsiya qilmoqdalar. Zotan aynan yana shu o'rinda shunga tegishli bo'lgan boshqa bir xulqlarni, boshqa bir hadis shariflarni ham o'rganib ketsak, inshaalloh maqsadga muvofiq bo'ladi. Sahobalar kelib ba'zi savollarni so'rab turishardi. Shular ichida ikkita ayolni zikr qilishdi. Biri deyishdi, juda ibodatli, tunlari tahajjud o'qiydi. Kunduzlari ro'zador bo'lib, soyim bo'lib yuradi. Lekin shu bilan birga qo'shnilariga azor beradi, deyishdi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam buni eshitib, u do'zaxiy dedilar. Yana bir ayolni eslashdi. Uning ibodati ozligini, farzdan boshqasini bajarmasligini ayta turib, lekin u qo'shnilariga yaxshilik qiladi, deyishdi. Shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam u jannatidir, dedilar. Aynan mana shu hadis borasida ulamolarimiz aytishadiki, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ibodatda uzluksiz bardavom bo'lish bilan birga badxulqlikni o'ziga kasb qilib olgan, qo'shnilariga ozor beradigan bir mu'min bandani do'zaxiydir deyishliklarida ikki xil holat bor. Biri yoki Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga bu vahiy ila nozil bo'lib bilindiki uni do'zaxga tushishligi. Ikkinchisi uning ayni o'zini iroda qilmadilar, balki uning fe'lini iroda qildilar. Bu ishni qilishlik, bu ish do'zaxiylarning ishidir degan ma'noni ifoda qilishni ba'zi ulamolarimiz shuni tanlashdi. Ikkinchisida ham xuddi shunday. Ko'p ibodati yo'q ekan, ammo qo'shnilariga yaxshilik qilar ekan deganda u jannatidir deganda ham yo vahiy orqali uning jannati ekanligini bilganlar, yoki uni ayni o'zini shaxsini emas, balki fe'lini iroda qilganlarda shu ishni qiluvchilar bu jannat ahlining ishidir, jannatga kiruvchilarning ishidir deb shuni iroda qilganliklarini ba'zi shorih ulamolarimiz aytib o'tishadi. Demak, aynan mana shu hadisda biz bilaylikki, ibodatlarni qilish bilan birga xulqlarimizni sayqallashmas ekanmiz, nafslarimizni poklashmas ekanmiz, bu qilayotgan ibodatlarimiz bizga foydasidan ko'ra zarari ko'proq bo'lishligi ehtimoli ko'p bo'ladi. Buni inshaalloh boshqa suhbatlarimizda suhbatlashib o'tamiz. An Abi Hurayrata radhiyallohu anhu qol: سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن أكثر ما يدخل الناس الجنة فقال تقوى الله وحسن الخلق وسئل عن أكثر ما يدخل الناس النار فقال الفم والفرج رواه الترمذي أبو هريرة رضي الله عنه دان رواية قلنا دا رسول الله صلى الله عليه وسلم دان odamlarni ko'proq jannatga kiritadigan narsa haqida so'raldi. Shunda u zot Allohga taqvo qilish va chiroyli xulq dedilar. U zotdan yana odamlarni ko'proq do'zaxga kiritadigan narsa haqida so'raldi. Shunda u zot og'iz va farj dedilar. Bu hadisni ham biroz chuqurroq o'rganadigan bo'lsak, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan odamlar ikkita narsani: jannatga ko'proq kiritadigan va do'zaxga ko'proq kiritadigan amallar haqida bayon berishlikni so'rashdi. To'yinki jannatga kiritadigan o'sha amallardan ko'proq qilib qolishlik uchun va yana do'zoxga kiritadigan amallardan o'zlarini saqlab, uzoqroqda, chetroqda bo'lishliklari uchun shu narsani so'rashdi. Jannatga ko'proq kiritadigan amal Allohga taqvo qilish va chiroyli xulq ekanligi ma'lum bo'ldi. Bu narsa haqida yana keyingi hadisda ham to'xtalib o'tamiz. Do'zaxga ko'proq kiritadigan narsada og'iz va farj dedilar. Demak, bunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam insonlarni halok bo'lishligidagi eng asosiy ikkita sifatga e'tibor berdilar. Bu ikkita sifat og'iz bilan yoki farj bilan bajariladigan gunoh ma'siyatlar ekanligi ma'lum bo'ladi.
Demak, og'iz nima uchun yaralgan? O'sha narsalarga biz e'tibor berishimiz kerak. Og'izdan gap so'z chiqadi, og'iz bilan yeyiladi. Mana shu gap so'zlarini chiqishligi qanday gap so'zlar bo'ladi? Alloh va Rasuli yaxshi ko'radigan gap so'zlarmi yoki aksimi? Yeydigan narsalar nima ular? Alloh va Rasuli halol sanagan narsalarmi yoki aksimi? Mana shu narsalarga e'tibor berishimiz kerak bo'ladi. Farz esa bu yerda shahvat nazarda tutilgan. Bizning o'zbek tilimizda shahvat so'zi biroz tor ma'noda ifoda qilinadi. Bu jinsiy shahvatni tushuniladi. Aslida arab tilida shahvat so'zi ishtaha so'zidan ishtiqoq qilingan bo'lib, u juda ham keng ma'noni ifoda qiladi. Ham jinsiy shahvatni ham o'z ichiga olgani kabi, boshqa shahvatlarni ham, xohish istaklarni ham, turli xil ishtahalarni ham o'z ichiga olib ketadi. Lekin aynan mana shu hadis sharifda bizning o'zbek tilidagi tor ma'nosida jinsiy shahvatni bu yerda hozir iroda qilindi, shuning uchun farj deyildi. An Abi Hurayrata an Abi Zarr radhiyallohu anhu qala li Rasulullohi sallallohu alayhi va sallam ittaqillaha haythuma kunt va atbi'is sayyi'ata alhasanata tamhuha va khaliqin nas bi khuluqin hasan rawahu at-Tirmidhiy. Abu Zarr radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam menga qayerda bo'lsang ham Allohga taqvo qil. Yomonlikka yaxshilikni ergashtir, bu uni o'chiradi. Odamlarga chiroyli xulq ila muomala qil dedilar. Termiziy rivoyat qilgan. Bu hadis sharifda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam juda ham bir ulkan, katta, bir buyuk dasturni bizga hadiya etdilar. Mo'minning hayotini birorta bir yerini ham chetlab o'tmaydigan, uning hayotidagi birorta bir o'rinni qoldirib ketmaydigan tarzda bizga katta bir manhajni, katta bir dasturni berdilar. Mo'min uch xil holatda bo'ladi. O'zi bilan Robbisi o'rtadagi holatda, o'zi bilan o'zi holatdagi holatda va o'zi bilan o'ziga o'xshagan boshqa bandalar o'rtasidagi holatda. Ya'ni banda o'zi bilan Robbisi o'rtasidagi munosabat, muomalada qanday bo'lishligi, o'zi bilan o'zi, o'z nafsi orasidagi munosabat, muomalada qanday bo'lishi va o'zi bilan o'ziga o'xshagan boshqa bandalar o'rtasidagi munosabatda, muomalada qanday bo'lishligini Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bayon qildilar. Bu uch xil holatdan boshqa to'rtinchi holati bandada sodir bo'lmaydi. Birinchisi, banda o'zi bilan Robbi o'rtasidagi muomalada qanday o'zini tutishlik kerak? Qayerda bo'lsang ham Allohga taqvo qil dedilar. Demak, biz taqvo nima ekanligini tushunishligimiz lozim. Taqvo ham husni xulqdandir. Shuning uchun biz go'zal xulqni o'zimizda kasb qilishlik uchun taqvo xulqini ham o'zimizda mujassam etmoqligimiz va uni o'zimizda o'zlashtirmoqimiz lozim bo'ladi. Bu haqda taqvo haqida biz endi ma'lumotlar topishligimiz, bu haqda ko'proq va kengroq bilimga, ma'rifatga ega bo'lmoqimiz lozim bo'ladi. Bu o'rinda biz taqvo haqida qisqaroq so'zlashib ketamiz. Hazrati Ali radhiyallohu anhu taqvoga bergan vasflarida aytadilariki, taqvo ulug' zotdan, ya'ni Allohdan qo'rqish, Qur'onga amal qilish, ozga qanoat qilish va ketar kunga tayyorgarlik ko'rishdir dedilar. Qayerda bo'lsak ham Allohdan qo'rqsak, Qur'onga amal qilsak, ozga qanoat qilsak va ketar kunimizga, o'ladigan kunga tayyorgarlik ko'rsak, mana shu taqvo hisoblanar ekan. Albatta, bu borada yana boshqa sahoba ikromlarning va ko'pgina aksar ulamolarning bu borada aytgan so'zlari bor. Inshaalloh u ham o'z o'rnida bayon etiladi. Ikkinchisi, banda bilan o'zi o'rtasidagi muomala. Banda o'z nafsiga nisbatan qanday munosabatda bo'lishligi kerak? Tabiiyki, biz xom sut emgan banda bo'lganligimiz uchun
Ba'zi holatlarda kamchilik, nuqson, aybga va gunoh ma'siyatga yo'l qo'yamiz. Ana shunda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam o'zimizga nisbatan qanday munosabatda bo'lishligimizni bizga shu hadisda ko'rsatib irshod qilyaptilar. Yomonlik qilib qo'yadigan bo'lsak, mayli, bular ish bo'ldi. Lekin endi buni o'rnini to'g'irlash kerak. Qanday qilinadi deyilsa, yomonlikni o'rnini yaxshilik bilan to'ldirib uni ketkiziladi. Yomonlikni ketidan yaxshilik qilgin, bu uni o'chiradi dedilar. Aynan mana shu hadisni mazmunidan kelib chiqib, mashoyixlarimiz aytishadiki, mu'min kishi qaysi bir yerda bir gunoh qilib qo'ygan bo'lsa, ogoh bo'lsin. O'sha yerda bir yaxshilik qilmasdan turib, u yerni tark etmasin. To'g'ri, ba'zi mashoyixlarimiz hadis shariflar asosida aytishadiki, mu'min kishi gunoh qilib qo'ygan yeri mash'um yer hisoblanadi. Uni u darhol tark qilib ketishligi, u yerdan chiqib ketishligi lozimligini uqtirishadi. Bu to'g'ri narsa. Lekin ana o'sha chiqib ketishlikda shoshqaloqlik bo'lib bilan chiqib ketmaslik, balki o'sha yerda qandaydir ma'noda bitta yaxshilik qilib chiqib ketishlikni mashoyixlarimiz tavsiya qilishadi. Yoinki 2 rakat namoz o'qib, o'sha gunohga tavba tazarru bilan, yoinki zikr tasbihlar etib, yo Qur'on tilovati yoki salovatlar aytib, yo istig'forlar bilan o'sha yerdan chiqib ketishlikni, tark qilishlikni mashoyixlarimiz tavsiya qilishadi. Demakki, biz bu o'rinda o'zimizga oladigan narsa, gunoh qilingan yer haqiqatda u mash'um yer, shumlangandir. U yerni jin shayton bosganligi va hokazo kabi holatlar bo'lganligidan mu'min banda o'sha yerda iymoni zaiflashganligi sababli o'sha gunoh ma'siyatga qadam qo'yganligi tushuniladi. Va o'sha yerda darhol tark etishlik taraddudiga tushishligi lozimligi unga uqtiriladi. Ammo shoshqaloqlik bilan tashab chiqib ketmasdan, tark etib chiqib ketmasdan, balki o'sha yerda ham bir yaxshilikni qaysidir bir turini bo'lsa ham qilib, keyin tark etilishligi lozimligini mashoyixlarimiz aynan mana shu hadis sharifdan bizga mazmunini olib aytishadi. Yomonlikka yaxshilikni ergashtir, bu uni o'chiradi. Endi uchinchisi, o'zi bilan o'ziga o'xshagan boshqa bandalar o'rtasidagi munosabat muomalani qanday amalga oshiradi deyilsa, bunga javob Rasululloh sallallohu alayhi va sallam odamlarga chiroyli xulq ila muomala qil dedilar. Ya'ni Rasululloh sallallohu alayhi va sallam boshqalarga, o'zimizdan boshqa bo'lgan, u kim bo'lishdan qat'iy nazar, ota-onamiz, aka-ukalarimiz, xotin bola chaqamiz, yaqin qarindosh urug'larimiz, yor do'st birodarlarimiz, begonalar va hokazo, kim bo'lishdan qat'iy nazar, bizdan boshqa go'zal xulqda ularga muomala qilishlikda mana shu hadis sharifda payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bizga amr qilib tavsiya qildilar. An Abdullah ibn Amr radhiyallohu anhuma anin nabiy sollallohu alayhi vasallam qol: "Xiyarukum ahasinukum axloqa." رواه البخاري ومسلم والترمذي واللفظ له ولفظ البخاري إن من أخياركم أحسنكم خلقا عبد الله بن عمر رضي الله عنهما دان روايت قلنا دا نبي صلى الله عليه وسلم يخشلرينجز چرالي خلق لجينجز در ديدلر بخاري مسلم والترمذي روايت قلشكن حدثنين لفظ ترمذي نكدر بخارينين لفظ دا إسا Albatta sizning eng yaxshingiz husni xulqligingizdir deyilgan. Demak, bu hadis sharifda ham payg'ambar alayhisolatu vasallam mu'minlarning ichidagi eng yaxshisi ham dunyoda ham oxiratda oliy bir maqomga erishadiganini husni xulqda, go'zal xulqga ega bo'lganliklarini bayon etmoqdilar. Oyati karimada kelganini esa albatta Allohning nazrida sizlarning eng hurmatlirog'ingiz, eng taqvodorrog'ingizdir degan bilan bu narsani qanday jamlaymiz deyilsa, xususan taqvo husni xulqqa yetaklaydi. Taqvosizlik badxulqlikka yetaklaydi. Demak, ana shuning uchun ham eng hurmatliroq bo'lgan, darajasi oliyroq martabaga ega bo'lgan kishilar husni xulqda ekanliklari aynan o'sha husni xulqga ega bo'lganlar taqvodorroq ekanligini biz shu hadis sharif bilan tushunib anglaymiz.
عن جابر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن من أحبكم إلي وأقربكم مني مجلسا يوم القيامة أحاسنكم أخلاقا وإن أبغضكم إلي وأبعدكم مني مجلسا يوم القيامة الثرثارون والمتشدقون والمتفهقون. قالوا يا رسول الله قد علمنا الثرثارون والمتشدقون فما المتفهقون؟ قال المتكبرون. رواه الترمذي. Jobir roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Nabiy sallallohu alayhi vasallam: Sizlardan menga eng mahbubingiz va qiyomat kuni majlisi menga eng yaqiningiz chiroyli xulqligingizdir. Sizlardan menga eng yoqmaydiganingiz va qiyomat kuni majlisi mendan eng uzog'ingiz sergap, tili uzun va mutafayhiq bo'lganingizdir dedilar. Sahobalar: Ey Allohning rasuli, sergap va tili uzunni bilamiz. Mutafayhiqlar kimlar deyishdi. U zot mutakabbirlar dedilar. Demak, aynan mana shu hadis sharifda ham payg'ambar alayhisolatu vasallam husn xulqga ega bo'lishlik qiyomatda qanday martaba, manzil, darajani berishligini ham bayon qildilar. Qiyomat kunida Rasul akram sallallohu alayhi vasallam uchun eng mahbub bo'ladigan va jannatdagi o'rni Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga nisbatan eng yaqin bo'ladigani bu go'zal xulqni o'zida o'zlashtirgan, jamlagan kishilar ekanligi. Aynan mana shundan uzoq bo'ladiganlari juda ham bekorchi, bema'ni safsatalarni sotuvchi sergap va tili uzun bo'lgan. Tili uzun mutashaddiq deb bu yerda aytilgan ba'zi shorihlarimiz aytishadiki, og'zini ko'pirtirib, ikki jag'i ila og'zini to'ldirib gap aytadiganlar ham deyishgan. Va eng oxiri bu mutakabbirlar ham bunga kirishligini Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan uzoq holatda bo'lishligini ham shu hadisdan olamiz. Avval ham ishora qilinganidek, axloq va odobni yaxshi saviyada tushunib olish uchun doimo ularni sayqallab, buzilishiga qarshi choralar ko'rib turish lozim kerak. Buning uchun esa axloq odobni buzadigan, yomonlashtiradigan omillarni va ularni sayqallash yo'llarini yaxshilab o'rganish lozim. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Keyingi suhbatimizda uchrashganimizcha salomat bo'linglar.